aholining hayot darajasini yaxshilash, munosib turmush sharoiti yaratib berish, ish bilan bandligini ta'minlash. Bugun amalga oshirilayotgan barcha islohotlar ana shu ezgu maqsadlarga qaratilgan. Qashqadaryo viloyatida ham bu borada qator istiqbolli loyihalar hayotga joriy etilmoqda. Muborak tumani misolda oladigan bo'lsak, hududda keyingi 3 yilda 1096 ta tadbirkorlik subyekti faoliyati yo'lga qo'yilib, 2190 ta ish o'rni yaratildi. Sanoat hududi hisoblangan tumanning imkoniyatlari keng. Yirik neft-gaz korxonalari, xususan Muborak neft-gaz korxonasi, Muborak gazni qayta ishlash zavodi aynan shu hududda joylashgan. Bu ham tumanning ijtimoiy-iqtisodiy rivojlanishida muhim o'rin tutadi. Mavjud imkoniyatlardan samarali foydalanishga, yangi quvvatlarni ishga tushirishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Xususan 2017 yilda faoliyat boshlagan Muborak TX mas'uliyati cheklangan jamiyati ayrim sabablarga ko'ra o'z faoliyatini to'xtatgan edi. Tadbirkorlarni jalb etish, ularni qo'llab-quvvatlash natijasida korxona mahsulot ishlab chiqarishni boshladi. 3 oy ichida ichki bozorga 300 ming juft kattalar va bolalar paypoqlari yetkazib berildi. Fabrikamiz ochilgandan juda ham xursandmiz. Ko'pchiligimiz ishga chiqdik mana. Tikuv seximiz ishga tushgan, to'quv seximiz ishga tushgan. Dastgohlarni ishlatishni hammamiz yaxshi bilamiz. Hozirgi kunda 50 ta dastgohimiz ishlab turibdi va bitta dastgohimiz bir kunda 200 ga yaqin paypoq chiqaribdi. Biz paypoqlarni sifatli va xaridorlarning didiga mos qilib, zamon talabiga mos qilib to'qishga harakat qilamiz. Biz yana daromad topishni boshladik. Ro'zg'orimizga yana daromad kiribdi. Ayni paytda 40 nafar ishchi xodimning bandligi ta'minlandi. Bosqichma-bosqich ta'mirlash ishlari olib borilib, mavjud dastgohlar to'liq ishga tushiriladi. Koreya texnologiyasi asosida jihozlangan fabrika to'liq quvvat bilan ishlay boshlasa, bir kunda 24 ming juft paypoq ishlab chiqarish yo'lga qo'yiladi. Bitta tikuv dastgohida 1 soatda 1000 juft paypoq tayyor bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, mohir qo'llar aqlli dastgohlar yordamida bir necha lahzada kalava ip tayyor mahsulotga aylanadi. To'quv va tikuv ishlarini tikuv mashinalarining o'zi amalga oshiradi. Bizda 180 dastgohimiz bor. Hozirda 50 tasini ta'mirlab ishga tushirdik. Yaqin kunlarda qolganlari ham ishga tushadi. 106 ta ishchi o'z faoliyatini boshlaydi. Qozog'iston, Turkmaniston, Rossiya bilan shartnoma tuzish niyatlarimiz bor. Hozirda mahsulotlarni ichki bozorga chiqaryapmiz. Bundan tashqari tikuv sexi ham ishga tushirildi. Bu yerda bozor va xaridorlar talablariga javob beradigan sifatli erkaklar kiyimi ishlab chiqarilmoqda. Bugun bo'sh turgan obyektlarda faoliyat boshlagan ishlab chiqarish korxonalari tuman iqtisodiyotiga munosib ulush qo'shmoqda. Ana shunday tadbirkorlik subyektlaridan biri Odil Rahimqulov Komilovich mas'uliyati cheklangan jamiyati hisoblanadi. Muborak tumani Geolog mahallasi hududidagi bo'sh turgan bino yangi ish o'rinlari yaratish, investitsiya kiritish sharti bilan 0 xarid qiymatida jamiyat ixtiyoriga berilgan edi. Bugungi kunda qarovsiz bino va uning hovlisida qurilish, ta'mirlash, obodonlashtirish ishlari amalga oshirilib, yangi zamonaviy texnologiyalar olib kelib o'rnatildi. 200 ming dollar miqdorida investitsiya kiritilib, 40 ta yangi ish o'rni yaratildi. Ayni paytda diametri 15 mm'dan 250 mm'gacha bo'lgan polipropilen va polietilen quvurlar ishlab chiqarilmoqda. Har oyda 50 tonna miqdorida har xil turdagi quvurlar tayyorlanib, aholiga hamda fermer va suv xo'jaliklari va sanoat korxonalariga yetkazib berilmoqda. Ahamiyatli jihati ushbu mahsulotlar ikkilamchi xom ashyodan tayyorlanyapti. Yaroqsiz plastmassa chiqindi mahsulotlari maydalanib, qayta ishlanmoqda. Hozirda chiqindi mahsulotlaridan sutkasiga 5 tonnaga yaqin mahsulotlar qayta ishlanib, xo'jalikda ishlatiladigan polietilen truba mahsulotlarini respublikamizning barcha viloyatlariga buyurtma asosida yetkazib beramiz. Kelajakda bu texnologiyalarni yana rivojlantirish va hamda sifatli mahsulotlarni yetkazib berish uchun yirik turdagi turba mahsulotlarini chiqarish texnologiyalari olib kelish rejalashtirilmoqda. Ishbilarmon tadbirkor Odiljon Rahimqulov faoliyatini yanada kengaytirish maqsadida Xitoy davlatidan yangi texnologiya olib kelib o'rnatdi. Natijada ishlab chiqarish quvvati oshib, plastmassa quvurlarga bo'lgan ehtiyoj qondirilmoqda. Tumanda yana bir yirik loyihaga qo'l urildi. 4 gektar yer maydonida tadbirkor Abdushukur Doniyev tomonidan loyiha quvvati 15 million dollar evaziga ipigiru to'qimachilik korxonasi bunyod etilyapti. Germaniya davlatidan qiymati 8,5 million yevro bo'lgan zamonaviy texnologiyalar olib kelinmoqda. Ushbu korxonada 1 yilda 22 ming tonna paxta qayta ishlanib, 7,5 ming tonna ipkalava ishlab chiqariladi. Eng zamonaviy tekstil fabrika uskunalari yilda oxirigacha yetib keladi va tekstil fabrikani ishga tushiramiz. Mana shu tekstil fabrika ishga tushishi natijasida Muborak tumanida 300 nafar xotin-qizlar ish o'rni bilan ta'minlanadi.
Bu joyda o'zida yog' zavodini ishga tushirmoqchimiz. Kuniga 50 tonna chigitni qayta ishlab, undan 5 tonna yog' mahsulotini ishlab chiqaramiz. Yog' zavodi ishga tushishi natijasida 100 nafar ishchi o'rni yaratiladi. Shuningdek, o'zimizdan chiqqan ipkalava mahsulotimizdan to'qima mato ishlab chiqarish liniyasini yo'lga qo'yamiz. Loyihaning qiymati 4,5 million yevro. U korxonamizga ham Yevropa davlatidan zamonaviy asbob-uskunalarni olib kelamiz. Sahro qo'ynidagi yana bir mo'jiza ko'zlarni quvontiradi. Yaqin-yaqingacha qip-qizil cho'l, biror bir daraxt ko'kartirish, ekin ekish amrimahol bo'lgan yantoqzor o'rni bugun chamanzorga aylangan. Qariyb 100 gektarlik qo'riq yer o'zlashtirilib, issiqxonalar barpo etildi. Aqlni shoshiruvchi qator issiqxonalar inson qo'li gulligini yana bir bor namoyon etadi. 45 nafar tadbirkor tomonidan 400 ta mavsumiy, 200 dan ziyod doimiy ish o'rinlari yaratildi. Suv tanqis bo'lgan hududda tomchilatib sug'orish texnologiyasidan unumli foydalanilmoqda. Ish bilganga 1000 tanga deyishadi. Yomg'ir qor suvlari hovuzlarda yig'ilib, turli mineral va mahalliy o'g'itlar aralashmasi tomchilatib sug'orish usulida ekin ildizi orqali oziqlantirilayotgani samara bermoqda. Eksportbop bodring, pomidor, baqlajon, bulg'or qalampiri yetishtirilib, Qozog'iston va Rossiya davlatlariga eksport qilinmoqda. E'tiborli jihati gektardan 50 tonnadan hosil olinib, 100 gektar issiqxonadan 5000 tonna mahsulot ichki va tashqi bozorga yo'naltirildi. Mana shu issiqxonamizda 8 yildan buyon ishlab kelmoqda bizda. Pomidor yetishtiramiz, bodring yetishtiramiz, bolgar, karam, shulardan kelgan daromaddan o'zimizni oilamizda to'y tomoshalarga ishlatib kelmoqda bizda. 1 gektar yer maydonimizni 50 sutug'iga pomidor ko'chati qurganmiz, 50 sutug'iga bodring ko'chatlari ekkanmiz. Shundan har bir ko'chatdan 2 kilo, 2,5 kilo, 3 kiloga yaqin pomidor olib, ichki bozor, tashqi bozorga eksport qilib daromad ko'rib kelmoqda biz. 1 gektar issiqxonadan 40 tonna, 50 tonna pomidor, bodring olib kelmoqda biz. Har yili shu 100 million, 150 million daromad ko'ramiz. 12 ta ishchilarni ish bilan ta'minlaganmiz. 200-250 metr chuqurlikdan artizan quduq orqali tomchilab sug'oramiz. Rivojlanishi uchun ahamiyati kattada tomchilab sug'orishni. Hozirgacha shu 80-100 millionga yaqin daromad ko'rdik. Yana ana hosilimizni ko'rib o'tiribsizlar, bor, yana daromad ko'ramiz. Zavoddan kelayotgan issiq suvdan foydalanib issiqxonalarni istamiz. Ham bizani issiqxonamizga foyda, ham zavodga qo'shimcha daromad. Yana bir gektar qurmoqchi biz, shu davlatdan kredit olib kengaytirmoqchi biz bugun. Yana 10-15 ta ish o'rnini yaratamiz. Issiqxonalar uchun Xo'ja Muborak hududi tanlangani bejiz emas. Yirik sanoat korxonasi Muborak gazni qayta ishlash zavodi shu hududda joylashgan. Ushbu korxonaga bug' yetkazib beradigan Muborak issiqlik elektr markazining ikkilamchi issiq suvidan issiqxonalarni isitishda foydalanilayotgani ishbilarmonlar uchun qulay imkoniyat bo'ldi. Reja va maqsadlar yanada yuksak. Yana 1 gektar qo'riq yerni o'zlashtirish ko'zda tutilgan. Buning natijasida 20 ta yangi ish o'rinlari yaratiladi. Tumanni har tomonlama rivojlantirish, aholi farovonligini oshirish borasida yanada samarali loyihalarga qo'l urilmoqda. Birgina joriy yilda sanoat, xizmat ko'rsatish va qishloq xo'jaligi yo'nalishlarida loyiha qiymati 441.7 milliard so'm bo'lgan 34 ta loyiha ishga tushiriladi va 442 ta yangi ish o'rni yaratiladi. Muborak suv taqchil bo'lgan, tuproq va iqlim sharoiti ham og'ir hududlardan sanaladi. Bu yerda niholni garmsel qurg'oqchilikdan asrab ko'kartirib olish katta qiyinchilik tug'dirib kelgan. Shu bois 7 o'lchab, tajribali bog'bonlardan maslahat olinib, ko'chatlar tanlab ekildi. Davlatimiz rahbari tomonidan yashil maydonlarni kengaytirish maqsadida yashil makon umummilliy loyihasining ilgari surilgani muborakliklarga ham shijoat bag'ishladi. Tuman iqlim sharoitiga mos keladigan mevali va manzarali daraxt ko'chatlari o'tkazildi. Suv manbalari aniqlanib, artizan quduqlar qazildi, obi hayot chiqarildi. Suvni tejash va ko'chatlarning xatosiz rivojini ta'minlash maqsadida tomchilatib va yomg'irlatib sug'orish tizimi yo'lga qo'yildi. Astoydil qilingan harakat albatta o'z natijasini beradi. Bugun hudud qiyofasi tubdan o'zgardi. Yashnab turgan gulu rayhonlar bahri dilingizni ochadi. Birgina tuman markazida 30 ta artizan quduq qazilib suv chiqarildi. Atrofga musaffolik baxsh etayotgan favvoralar bugun ko'zlarni quvontiradi. Tuman markazida joylashgan xotira maydonidagi maftunkor qiyofa hamda mutadil havo qariyb yoshni o'ziga jalb etadi. Muborak tumanining ekologiyasi
boshqa tumanlarga nisbatan keskin farq qiladi. Yozi juda issiq bo'ladi. O'sha 60 gradusgacha issiq bo'ladi, garim sel bo'ladi. Qishi qahraton sovuq bo'ladi. Mana shundan kelib chiqqan holda tumanimizga ekologiyasini yaxshilash, daraxt ko'chatlarini ekish bugungi kundagi eng dolzarb vazifalarni biri hisoblanadi. Mana shundan kelib chiqqan holda o'tgan yili 30 dan ziyod tik quduqlar urdik, 16 metrgacha ulardan shirin suv chiqdi. Mana shu ishlarga mahalliy byudjetdan 400 million so'mdan ziyod mablag' ajratdik. Zanjir saroy hamda Bobur ko'chalariga biz hozir 10 kilometrdan ziyod ikkita yo'lda uch tarafiga gul ko'chatlarini ekdik. Bunga prezidentimizda 21-22 aprel kunlari Qashqadaryo viloyatida tashriflari davomida shaharlarni obod qilish va mahallalarni obod qilish bo'yicha ko'chalarga gul toji qo'rosi ekish, rayhon ko'chatlarini ekish bo'yicha topshiriq berdilar. Mana shundan kelib chiqqan holda biz hamma ko'chalarimizga gullar ekdik. O'sha gullarni biz tomchilatib sug'orish texnologiyasi asosida sug'orishni yo'lga qo'ydik. Tumanimiz bo'yicha joriy yilda 1 millionga yaqin daraxt ko'chatlarini ekdik. Mana shu daraxtlarni biz parvarishiga alohida e'tibor beramiz. Shuni bilan birgalikda aytib o'tishimiz kerak. Hozir tumanimizga 4 gektardan ziyod yashil makon qildik. O'sha birinchi navbatda o'shani sug'orish tizimini yo'lga qo'ydik. Yashil makon umid milliy dasturi doirasida ham ekilgan daraxtlarimizni hozir biz 4 gektarini tomchilat sug'orish texnologiyasini joriy etdik. Hozir daraxtlarimizni sug'orish, parvarishlash ishlarini amalga oshiryapmiz. Tumanimizda 300 ming gektardan ziyod saksovullar mavjud. Ularni hozir saqlab qolish, ularni yana sonini ko'paytirish bo'yicha biz bir qator dasturlar amalga oshirib, shu bo'yicha saksovulni ham ko'paytirishga alohida e'tibor berganmiz. Bu ham tumanimizda ekologiyasini yaxshilashga muhim hissa qo'shmoqda. Tumanda 25 ta mahalla mavjud bo'lib, ularni obod va fayzli go'shaga aylantirish uchun ham ana shunday sa'y-harakatlar olib borilmoqda. Ayniqsa aholi farovonligini ta'minlash, oilalarni tadbirkorlikka jalb etishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Bu borada mahallalarda faoliyat olib borayotgan hokim yordamchisi, xotin-qizlar faoli, yoshlar yetakchilarining o'rni katta bo'lmoqda. Istiqlol mahallasida 3000 dan ortiq aholi yashaydi. Mahallaning asosiy drayveri chorvachilik hamda dehqonchilik hisoblanadi. Tomorqalarga artezan quduqlar orqali suv chiqarilib, 2-3 marta hosil olishga erishilyapti. Oilaviy tadbirkorlikni yo'lga qo'yish uchun 208 nafar fuqaroga imtiyozli kreditlar berildi. Tadbirkorlikni rivojlantirish uchun hozir birinchi chorak davomida 524 million har xil sohaga kreditlar ajratdik. Misol uchun mana tadbirkorimiz Rahmon va Shahnoza xonadonida kurka, tovuq, chorva yetishtirib, aholi xonadonlariga yetkazib beryapti. Aholiga chorvachilik, tikuvchilik yo'nalishiga kreditlar berdik. Davlatimiz tomonidan yaratib berilayotgan imkoniyatlar, inson qadri uchun qilinayotgan ezgu ishlar eng chekka hududlarga ham obodlik nafasi, hayot zavqini olib kiryapti. Bu o'zgarishlar ko'ngillarda ishonch, minnatdorlik hislarini oshirmoqda.